Krizisdagi sheriklar markaziga xush kelibsiz. Men sizni terapevt hayvoningiz doktor Fazbiman. Greg, biz bu haqida gaplashganmiz. Bu Marlinga noqulaylik tug'diradi. To'g'rimi? Va Fransisko, Clark sichqon bo'lishi mumkin, lekin u avvalo sening sheriging. Bugun esa bizda yangi juftlik bor. Bizga o'zingiz haqingizda gapirib bera olasizmi? Marhamat. Xo'sh, biz rasman sherik bo'lganimizga endi bir hafta bo'ldi. Bugun yubileyimiz. Yomon emas, hatto a'lo. Axir derli shaharni qutqardik. Biz bu yerga tushishimiz katta bir xatolik xolos. Endi e'tibor bering. U sherigiga hatto so'z ham bermadi va tashvishni yashirish uchun oyog'ini tebratyapti. Va mana tashvishning sababi nimada? Beg'amlik niqobini taqib olgan, emotsional jihatdan hali yetilmagan hamroh. Yaxshi, hozir esa jamoalarni qarshi olishni boshlaymiz. Afsuski, Karen Jolining tabassumini tahdid deb qabul qilyapti. O'zingni bos. Karen, kimdir shlankni olib kelsin. Quyon, tulki, bu topshiriq sizlar uchun o'ta muhim. Agar eplay olmasangiz, sizlarni ajrataman. Hayvonlar shahriga hech qanaqa ilon qadam bosmaganiga ancha bo'lgan. Hops va Wild. Wild va Hops orzudagi jamoa. Kechir, Pol. Voy! 1, 2, 3, 4. Nima Senga qilyapsan? Op! Bu ilon-ku! Qonun nomidan to'xta. Men afsusdaman. Quloqlarimni tortma. Quloqlarimni tortma. Men oilamga yordam berishim kerak. Qadabum! Hayvonlar shahri 2. Bilasanmi, bu seni eng yomon g'oyang emas. Wow, bu xushomad. Eng yomon g'oyang qulog'ingni turmaklab olganing. Mayli.